Hammaga salom. Bundan 9 ta video oldin Realme 9A telefonini obzor qildik. Endi esa Realme 9 Pro telefonini obzorini boshlaymiz. Dizayni juda ham chiroyli. Orqa qismi ko'rinishdan shishaga o'xshaydi, lekin aslida plastmassa, yon tomonlari ham. Faqat azgina kamera obyektivlari korpusdan ajralib chiqibdi. Nechuv bo'lib turadi, o'rganib qoldik. Korobkasidan chiqqan chiqvorlar ham taqib ishlatsangiz bo'ladi. O'ng tomoniga kelsa, atpechatka va telefonni blokka soladigan knopkasi bor ekan. Chap tomonida ovozni baland past qiladigan joyi va past tomonida esa 3.5 mm audio jeki. Kolonkasi telefonga energiya beradigan USB Type-C porti bor ekan. Ekrani 6.6 dyum, AMOLED emas. Agar AMOLED ekran bo'lganda, blokdan ochadigan atpechatkasi ekran qismida bo'lardi. Lekin buni ekrani IPS matritsa. Full HD Plus va 120 Hz ishlaydi. 60 Hz da ishlatadigan odamlarga juda ham tez ishlayotgan bo'lib ko'rinadi. Protsessori Snapdragon 695, 8 yadr. Video kartasi Adreno 619, 6 nanometr. Asus esa 6 GB va 8 GB. Ichki xotirasi 128 TB. Ya'ni 6 GB 128 TB si bor, yokida 8 GB 128 TB si bor. Juda yaxshi tomoni qo'shimcha virtual Asus 5 GB gacha qo'shsangiz bo'ladi. Bu degani, misol uchun qo'limdagi 8 GB Asus, bunga yana 5 GB qo'shimcha Asus qo'shsam 13 GB Asus bo'ladi. Faqatgina xotiradan 5 GB joy oladi. Batareykasi 5000 amper, bemalol 2 kun yetadi degani emas, sababi 120 Hz ishlaydi, shunda bemalol 2 kun yetkizsangiz bo'ladi. Uning uchun ekran chastotasini 60 Hz ga qo'ysangiz, 120 Hz ekran ishlatib yurgan odamga 60 Hz yoqmaydi. Yana bitta fishkasi, avto rejimga qo'yib qo'ysangiz, programmaga moslab ishlaydi. Misol uchun YouTube'ga kirsangiz 60 Hz ishlaydi, Instagram'ga kirsangiz 120 Hz ishlaydi. Kamerasi 3 tadan iborat ekan. Asosiy obyektivi 64 megapiksel, sherik obyektivi 8 megapiksel, a makro kadrlarni oladigan obyektivi esa 2 megapiksel. Endi esa shu telefonimizda olingan rasm videolarni ko'rishingiz mumkin. Telefonimizda 4G da ishlaydi, eSIM poddashka qilmaydi, NFC'si bor. OTG qabul qiladi, USB fleshkani ko'radi через переходник orqali. Korobkasidan zaryadchi komplekt chiqadi. Plus o'zini original chiholi bilan birga. Ikkita SIM karta bir vaqtda ishlaydi, lekin qo'shimcha fleshka qo'shmoqchi bo'lsangiz, bitta SIM kartadan voz kechasizlar. Shaxsiy fikrim, bu telefon menga juda yoqdi, faqatgina IPS ekranni inobatga olmasak. Shunaqa gaplar. Hammaga rahmat, kanalimizga obuna bo'ling, videolarimizga like bosing. Bu telefonimizda sizlarga yoqqan bo'lsa va uni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, sandiqshop.uz saytiga murojaat qilishingiz mumkin.